Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Bugun biz sizlarga dunyodagi eng noodatiy bo'lgan egizaklar haqida videorolik tayyorladik. Bu egizaklar dunyoda milliard odamlar ichida sanoqli hisoblanadi va aynan shuning uchun boshqa bir egizaklardan farq qiladi. Qanday qilib bir tanada ikki odam yashashi mumkin? Bu haqida qiziqarli ma'lumotlarni sizga ilindik. Videoni oxirigacha kuzating va kanalimizga obuna bo'ling. Qani ketdik. Эбби ва Бринтани Хэнселлар. Өз көзіңіз білан көріп тұрганыңыздек. Бұ бір танада яшаучы икі опа сингіл егізеклер заманамыздың ең таныклы ва нойоп егізеклер қатардан орын егелеген. Бұ опа сингіл Хэнселлар 1990-чы илді тұғылышкен. Танасы бітті болген бұ егізеклерді 2-та қол, 2-та ойоп, 2-та юрек ва 3-та опкасы бол. Амма шында болса да, қызларының хар иккелес хам фақат кені өзі томондагі қол ва ойоғыны башқарсады. Эбби ва Бринтани tanasi bir bo'lgani bilan ikkalasi ba'zi jihatlardan bir-biridan farq qiladi. Buni opa singillarning o'zlari ta'kidlashadi. Axir ularning boshlari va miyalari ikkita-ku. Xarakter fe'l-atvorlari va did ham sevimli mashg'ulotlari jihatlari ham bir-birlardan tubdan farq qiladi. Masalan, Ebbi sutni umuman xush ko'rmaydi. Brintanini esa joni dili sut. Ovqatlanishayotganda ham bir-birlari bilan kelishib ovqatlanishlariga to'g'ri keladi. Ebbi jahldor va qo'pol bo'lsa, Britani sho'x va quvnoq xarakter egasi. Эбби математикага қызықса, Британи эса ёзиш машғулотларини ёқтиради. Қачонки хоҳиш истакларини бирлаштириш ва бирор бир режа ёки қарор қилишга тўғри келса, улар тангани отиб қайси томон тушса, ўша қизнинг қарорини бажаришади. Баъзида ота-оналаридан маслаҳат сўрайдилар ва бирга қарор ҳамда муҳокамаларни ячадилар. Аммо иккита бош ҳамда иккита юрак бўлган бу эгизаклар ўртасида ҳам баҳс ва жанжаллар бўлиб туради. Лекин шундай бўлса-да, уларни bitta odam deb atashadi. Chunki ular tuni kun har doim birga, hatto bir-birlarining fikrlarini ham bemalol o'qiy oladilar. Bunga sabab nerv sistemasi katakchalari va tomirlardagi qon bir-biri bilan kesishishidir. Ko'pincha ular bir so'zni birgalikda xor bo'lib aytishadi. Qanchalik qiyin bo'lishiga qaramay, opa-singil egizaklar hayotda yashashga ancha ko'nikib olishgan. Ular ham xuddi boshqa insonlar kabi ishlaydilar. Sport bilan shug'ullanishadi. Do'stlari bilan vaqt o'tkazish, mashina haydash va shunga o'xshash hobbilarni bajarishadi. Egizaklar maktabda matematika fani o'qituvchisi. Ularning har birini alohida diplomlari bo'lgani bilan oylik maoshlari bitta, chunki ular bitta odamning vazifasini bajarishadi axir. Lupita va Carmen Andrade'lar 2020-yilning may oyida Britaniya kanalida bir tanada bo'lgan ikki egizak opa-singillar haqida qiziqarli hamda ajoyib filmni namoyish etdi. 18 yoshli bu noyob egizak qizlari haqidagi film ko'plab tomoshabinlarni e'tiborini tortdi va film reytingi baland pog'onalarga ko'tarilib ketdi. Buning sababini birgalikda ko'rib chiqsak, bu bir tanada yashovchi ikki opa-singillarni dunyodagi eng chiroyli bir tana egizaklari deb tan olishgan. Opa singil Andradelar Meksikada tug'ilishgan, ammo hozir AQShning Connecticut shtatida yashaydilar. Lupita va Carmenning jigar, yurak va ichak to'qima organlari bitta, oshqozon va o'pkalari esa alohida-alohida ikkita. Har birlarining ikkitadan qo'llari bor, ammo oyoqlari bitta. Egizak qizlarning tug'ilganlaridan boshlab fizioterapiya mashqlari yordamida ularni birga o'tirish, oyoqlarini harakatga keltirib yurish hamda bir-birlariga yordam berishni o'rgatishgan. 4 yoshlarida qizlar birinchi qadamni qo'yib yurishni boshlashgan. Kelajakda bu bir tana egizaklarni anchagina orzu va maqsadlari bor. Masalan, ular veterinar, ya'ni hayvonlar doktori bo'lishni o'z oldilariga maqsad qilishgan. Ularning ota-onalari chaqaloqlik paytlaridayoq egizak qizlarni jarrohlik operatsiyasi bilan ikkiga bo'lishni o'ylab ko'rishgan. Ammo doktorlar bu juda ham tavakkal hamda xavfli ekanini aytishgan. Chunki qizlarning ko'pgina ichki organlari bitta va buni oqibati jiddiy asorat qoldirishi mumkinligi haqida ham ogohlantirishgan. Ammo egizak qizlar ulg'ayishganida qanday bo'lsalar, shunga qolishga qaror qilishdi. Hattoki operatsiya muvaffaqiyatli kechgan taqdirda ham opa-singillar bir tanada qolish ularga qulay hamda noyob va mashhurlik olib kelgani sabab bo'linmaslikka qaror qildilar. Lupita va Carmen nafaqat o'zlarining go'zalliklari, balki quvnoq va xushchaqchaq tabiati bilan insonlarni lol qoldirishdi. Ular tushgan film premyerasidan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda ular ijro etgan rollari uchun olgan pullarini muhokamasi juda keng shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Michael va Julia Taranchak
Kaliforniya shtatining San-Diego shahrida bo'lgan 25 yoshli Michael va Julia dunyodagi eng noyob egizaklar hisoblanadi. Michael tug'ilganida Down nuqsoni bilan tug'ilgan. Juliada esa bunday sindrom yo'q. Michaelning genetik kasalligi shunchalik og'irki, u gapira olmaydi. Down genetik nuqsoni bilan tug'ilgan bolalarda rivojlanish va jismoniy harakatda muammolar yuzaga keladi. Ularning boshlari kichik, yuzlari tekis, mushaklari juda arriq. Ko'zining ichki burchagida terisi burmasi mavjud, hamda bo'ylari past bo'ladi. Shu bilan birga ushbu kasallik bilan tug'ilgan bolalarda yurak xastaligi, oshqozon ichaklari buralishi, semirish hamda uyqusi buzilgan holatlari ham kuzatilishi mumkin. Michael umuman gapira olmaydi. Shuning uchun u qo'llari hamda imo ishora bilan tushuntiradi. Singlisi Julianing aytishiga ko'ra, Michael har qanday his-tuyg'u va hayajonni juda yaxshi his qiladi. Julia akasi Michaelni xatti-harakatlari yoki ishoralari bilan bemalol tushunadi va akasiga yordam berishdan hech qachon charchamasligini aytib o'tadi. Bu aka-singil egizaklar har doim tunukun birga ajralmasdirlar. Ularning ikkalasi ham suvni yaxshi ko'radilar va sohil bo'yida birga vaqt o'tkazadilar. Okean to'lqinlarining qirg'oqqa aylanishini tomosha qiladilar. Julia ijtimoiy tarmoqda "To'lqinlar ortida" deb nomlangan kanal ochib, unda Down sindromi haqida va egizagi Michael bilan u qanday til topishib bemalol bir-birlarini tushunishlarini yozib boradi. Kimda kim nogiron yoki shunga o'xshash nuqsonlari bo'lsa, hayotdan cho'kmasliklari va xuddi Michael va Juliadek hayotdan zavq olib yashashga undaydi. Julia ushbu rasmiy sahifasida oldinda bundanda qiziqarli o'z jinslarini o'zgartirgan egizak aka-ukalar, reality show'ning a'zosi, pakana egizak qizlar va o'zlarining yoshlariga umuman mos bo'lmagan egizaklar haqida ko'rsatib o'tamiz. Bizdan uzoqlashmang. Angel va Fabian Griffinlar Atlanta shahrida yashovchi 29 yoshli bir tomchi suvdek bir xil egizak aka-uka reperlar juda o'xshash va hattoki ba'zida ularning ota-onalari ham ularni ajratisha olmaydi. Qora tanli bu egizak aka-ukalar har doim birgalikda sport mashqlari bilan shug'ullanishadi va birgalikda do'stlari bilan madaniy hordiq chiqarishadi. Tirikchilik qilish uchun birgalikda katta yuk mashinasini haydashadi. Masalaning eng qiziq tomoni shuki, yosh egizak aka-ukalar yoshligida qiz bola bo'lib tug'ilishgan. Ha, egizak Griffinlar oldin opa-singil edilar. Maktab chog'larida Angel o'g'il bola o'rtoqlari bilan juda yaxshi chiqishgan va unda o'g'il bolanikidek xatti-harakatlar borligini bilishgan. Shundan so'ng Angel o'z egizagi Fabianga jinslarni o'g'il bolaga almashtirish taklifini beradi va yillar o'tib, 21 yoshida ular o'z jinslarini o'zgartiradilar. Boshida atrofdagilar ularning bu ishiga boshqacha qarab turli munosabatlar bildirishadi. Ammo vaqt o'tgan sayin ularda o'g'il bola bo'lish bolalarning xatti-harakatlari ancha yarashganini barcha birdek qabul qilishadi. Hozirda bu egizak aka-ukalar rep yo'nalishi bo'yicha ijod qilishmoqda va ular qora tanli reperlar uchun hip-hop biznesini rivojlantirib, qo'shiqlarni hit darajasiga ko'tarishga harakat qilishmoqda. Navbatdagi g'aroyib egizaklarimiz bu Amanda va Andrea Salinaslar. Bu ikki liliput egizak opa-singillar bir-birlariga bir tomchi suvdek o'xshashadi. Amanda va Andrea 1993 yil 18 aprelda Texasda tug'ilishgan. Amanda birinchi tug'ildi va 2 daqiqa o'tgach singlisi Andrea dunyoga keldi. Egizak opa-singillar endriaplaziya, ya'ni past bo'yli liliputiya irsiy kasalligi bilan tug'ildilar. Bu kasallik bilan og'rigan bemorlarning bo'ylari o'smaydi va ular pakana deb ataladilar. Bu kabi odamlar tushkunlikka tushgan va hayotda nima bilan shug'ullanishini bilmay yuradilar. Ammo bu egizak opa-singillar bundan chiqishning yo'lini izlab topdilar. Avvaliga ular disko raqs klubida raqsga tushadilar. Keyinchalik ularni katta ekranlarda, ya'ni bir komediya filmga suratga tusha boshlaydilar. 2016 yilda esa egizak qizlarni reality shouning pakana qizlar jamoasiga qo'shdilar. Egizaklar tezda mashhur bo'lib ketishdi va ayni damda bu past bo'yli egizaklar reality shouning 6 mavsumida ham ishtirok etib kelmoqda. Dunyoda albinos kasalligi bilan tug'iladigan bolalar har 17 mingtadan bittani tashkil etadi. Bu hatto egizaklar orasida ham uchrab turadi. Bu esa hatto ilm-fan olimlarining hisob-kitob statistikasida ham noma'lum. 1994 yilda Nyu-Yorkda xuddi shunday albinos kasalligi bilan egizak qizlar dunyoga keldi. Bu egizak qizlar Rosemary va Christine Alubanko deyilar. Albinos kasalligi mavjud insonlar boshqa odamlardan sezilarli darajada
ancha farq qilib turadi. Xuddi shu sabab bilan ular jamoat joylari yoki odamlardan uzoqroq yurishadi. Albatta, bu fikr unchalik ham to'g'ri emas albatta. Bu egizak opa-singillarda ham xuddi shunday bo'ldi. Maktab chog'larida ular bilan do'stlashishni hech kim xohlamasdi. Bu ularni juda ham xafa qilar edi. Ammo yillar o'tgan sayin kollejda o'qish paytlari qizlar juda ham ko'plab do'stlar orttirdi. Chunki kollejda ular umuman boshqacha, ya'ni egizaklarning bu kasalligini oddiy qabul qiladigan insonlarni uchratishdi. Qizlar kollejni bitirgach mashhur modeller bo'lib ketdilar. Steve va Eddie Ironlar. Bu ikki aka-uka egizaklarni yoshi ko'rinishiga qaraganda ancha kichik. Ularni yoshlarini eshitgan inson bunga umuman ishonishmaydi. Chunki yigitlar bor yo'g'i 16 yoshda. Buning sababi esa egizak aka-ukalarda Pahirin-Williams sindromi kasalligi borligidir. Bu irsiy kasallik boshqa odamlardan ancha farq qiladi. Chunki yigitlar doimo ochlik hissini tuyadilar. Ya'ni ular hech qachon o'zlarini to'q deb his qilmaydilar. Bu har ko'zga ko'ringan yegulikni yeb ketaveradigan egizak aka-ukalarning vazni ham shu sababdan ancha og'ir. Bolalarning onasi esa har doim yeguliklarni bolalardan yashirib, hattoki muzlatkichlarga qulf ham osib qo'yadilar. Ba'zida uy uchun yegulik xarid qilgani borishganida ona o'z bolalarini narsa olishdan to'xtata olmaydi. Olimlar bu kasallik har 25 mingta odamdan bitta bolada uchraydi deb aytishadi. Yuqorida aytilganlarga qo'shimcha ravishda ularning bu kasalligi nasl surishi mumkin deb doktorlar taxmin qilishmoqda. Bunday bolalarda psixomotor rivojlanish ularning yoshlariga mos kelmaydi. Shunday ekan aziz kuzatuvchilar, noyob egizaklar haqidagi bugungi videomiz sizlarga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa bundanda qiziqroq videolarni siz aziz kuzatuvchilarga ulashishda davom etamiz. Hozir esa xayr, salomat bo'ling.